Qara bolam, Ramayana degan kinoni ko'rganmisan? Yo'q. Ko'rolmaysan ham. Ash kinoda senga o'xshagan bittasi bor. Qara, Hanuman degan mana qilib turadi. Ash kinoda bosh rolda o'ynaganman, chamonat ketaman. Qara. Futung, bor o'xtabga. Kel, kel, mani g'urlantiradi, tug'imdan ham kaltaysan. Qanisan? Ha, latta, latta. Mana qilib kaltaysan-da desa. Qo'shni. Dada. Qo'shni. Qani? Qo'shni. Qo'shni. Ko'zim yo'q, qulog'ida teshigimi? Qo'shni, ha, o'g'lingiz farosati yo'q desam, o'zingizni ham farosatingiz yo'q ekanu. Qo'shni, garangga o'xshab nima chaqirasiz? Neta turibsiz biz? Nima baqiryapsiz? Ha, bir o'g'lingizga tarbiya berib qo'ysangiz bo'lmaydimi, qo'shni? Nima, o'g'lim tarbiyasi tugab qolibdimi? Ha, qo'shni, o'g'lim har kuni ko'chada uryapti ekan. Ha, qo'shni, nima? Uyda ursinmi issiqroq? O'g'limni yana o'g'lingiz bir marta ursa, mendan yaxshilik kutmang. Ey qo'shni, men bu hayotda boru pensiyamdan boshqasini kutmayman. Qolganiga tupurdim, eshitdingizmi? O'zi men qo'shniga yalchimadim. Nima kulyapsiz? Kecha qo'shni qalampirlardan beribdilar, sizlar yomon achchiq degan kim? Uzoqqa bormaylik, mana bir soat oldin ham qo'shni yigitlar beribdilar degan kim? Bermadingiz baribir. Sizni asha deyishingizni bilib bermaganman. Xullas, qo'shni, o'g'lingizni tarbiyaga chaqirib qo'ying. Hozir chaqirolmayman. Ha, nimaga? Hozir do'stlari kontrga chaqiradi, ketadi. Ha, undan emgil meni urib. Dadangga mushatadigan bo'lgan. Dada! Ko'zim ko'rinmadi. Meni urmasdan meni qulog'im tagiga ursang bo'lmaydimi? Ey qo'shni, to'xtang. Nimaga qulog'ing tagiga urar ekan? O'zi bir qulog'i yaxshi eshitib ber. Undan ko'ra qanaqa joyga ursa o'g'lingizni? Qulog'ing tagiga kelib uradi, bo'ptimi? Xo'p. Qarang qo'shni. Bo'pti, qarang. Mayerga tegsa yomon tegdi qulog'ing tagiga. Bo'lmasa, bunaqa joyga ursa qo'shni. Xohlagan joyga uradi, bo'ptimi qo'shni? Bo'pti, o'zingiz bosing qo'shni. Mana o'zim o'g'lingizdan so'raymiz. O'g'lim, o'g'lim seni qayerga urdi? Elimga urdida. Qanchalik urdimi? Undan sekinroq urdi. Qanchalik bormi? Ha, anchalik. Qara, bo'lmasam sen ham shunday borasan o'g'lim yoniga, mana joyga yuraversan, eshitdingmi? Bor bolam. O'zi ruxsat bersa qo'shni. Ko'rdingmi? Solavergin endi, bo'ptimi? Jaranglar nima o'zgardi hozir? Endi solavergin, bo'ptimi? Unatib qo'ydim. Dada bekor olib kelibsiz-da. Nimaga? O'g'lidan kalta yeganim yetmaganda, o'g'limdan ham kalta yeb ketyapman-u. Nima? Qo'shni?